vaqtingiz va hozirgi hayotingiz sizni umumiy ishonchlaringiz, o'y xayollaringiz, iqrorliklaringiz yig'indisi. Kechagilarni yig'indisini siz bugun hozir yashayapsiz. Nima u haqida nima deb o'ylasangiz, oila deganda hamma kiradi. Turmush o'rtog'i, farzandlar, yaqin oila a'zolari va sizning hayotingiz, hayot deganda hozirgi hayotiy jarayonlaringiz hammasi kiradi. Siz ular haqida nima deb o'ylagan bo'lsangiz, nima ishonch bildirgan bo'lsangiz va nimalarni jo'natgan bo'lsangiz, bunga shu narsani yashab o'tasiz. Bu joyda shunaqa xotirjamlikka kelish kerak. Ha, bu kechagilarni reallashgani edi. Agar buni ertaga ko'rish xohlamasam, buni nima qilish kerak hozir? O'zgartirish kerak, to'g'rilash kerak. Qarang, birinchi energetik maydon bor. Energetik maydon. Birinchi maydonda yaraladi, keyin u reallikka o'tadi. Agar siz hozir turmush o'rtoq haqida bu ziqna, bu pul bermadi, bir narsa bu ichadi, shunaqa dedingizmi? Siz energetik maydonni yaratdingiz, ichadigan pul bermaydigan turmush o'rtog'i. Endi u siz xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham reallikka ko'chadi. Aslida ismingiz bilan aytsangiz tezroq ta'sir qiladi. Dildora, men qanaqa xohlayman. Lobar, men qanaqa xohlayman shu joyda. Endi men buni qilishligim kelmayapti, bu narsani tushundim. Qanaqa xohlayman? Siz shu maydonni yaratishingiz kerak, energetik maydonni, keyin u real hayotga ko'chadi. Boshqalarda xohlagancha bo'laversin, lekin siz o'zingizni ko'rsating. Unda unaqa ko'p, menda masalan, ha, o'zingizni yaxshiroq qilsangiz, shu ham bo'laveradi emas. Aslida siz qanaqa xohlaysiz? Boshqalardan uzilib, o'zingiznikini yaratishga kelishingiz kerak. Bu uchun xotirjamlikda boyagidek shartlar olib tashlangan bo'lishi kerak, umuman solishtirmaslik kerak. Shunda sizning to'liq energiyangiz o'zingizda bo'ladi va uyg'ongan holatda yashaysiz. Solishtirayotgan shartlari bor odam nima qiladi? Uni ko'rsa, u bilan solishtiradi, keyin shartni esiga tushib qoladi. Bu odamni ko'rsa, bunga degan shartni esiga tushib qoladi. Bo'ldi. Hayot shu bilan davom etib ketaveradi. Yo'q bu yo'lda yaratish, shart solishtirish bor joyda yaratish yo'q. Endi ongli qarasiz. Hozirdan boshlab har bir nuqtasiga, hayotiy vaziyatlaringizni, oilaviy vaziyatlarni har bir nuqtasiga qarasiz. Xo'p, bu kechagi energiyamni mahsuli, hozir ko'rib turibman. Bu hozir shunaqa. Keyin nomlash haqida. Mana shu yerda biz nomladigan energetik maydon degani, nomlash degani va siz nom berganingizdan keyin u o'sha nomni oqlaydi. U keyingi sizga o'zgara olmaydi. Masalan, qizil dedingizmi, bo'ldi. U qizilligicha qolaveradi. U sariqqa, oqqa o'zgara olmaydi. Yaxshisiga o'zgara olmaydi. Eng muhim nuqta, yozib oling. Hech qachon hech narsaga nom berib qo'ymasin. Sekin-sekin kelasiz, talab bo'lmasin. Hamma narsani hozir birdan qanaqa qilib nomlamasam, yoki nomlab qo'yganingizda ham o'zingizga urushmang. Biz endi kelyapmiz-ku, o'zingizni qo'llab-quvvatlash, yaxshi ko'rish orqali. Biz endi kelyapmiz, biz tushundik. Endi bu safarga nomlamaymiz bu vaziyatni. Nomlaganingizda evolyutsiya demaydi. Evolyutsiya bitta holatdan boshqa holatga o'tmaydi, qotib qoladi. Yoki rozi bo'ling, nomlang va rozi bo'ling shu narsaga. Yoki nomlamanda uni yangichasiga o'zgartira olasiz.